O'zbekiston Respublikası prokuraturası. So'nggi 5 yilda tizimda 20dan ortiq qonun hujjati qabul qilinib, faoliyati tubdan takomillashtirildi. Oldinlari deyarli yopiq idora bo'lgan prokuraturaga bugun oshkoralik xosdir. Xalq dardi bilan yashash, muammolarini o'zinikidek qabul qilib, ularga yechim izlashda ko'makdosh bo'lish, aholini huquqiy manfaatlarini ularga yaqinlashish orqali himoya qilishga astoydil kirishgani rost gap. Bu yil prokuratura organlarining tashkil topganligiga roppa-rosa 30 yil to'ladi. Sarhisobga loyiq ishlar ko'p. Shunga yarasha oldinda rejalar ham. Ochiqlik, oshkoralik, shaffoflik. Ana shu tamoyillar bugun prokuratura organlari tizimida asosiy tamoyillardan asosiy ahamiyatga ega bo'lib turibdi. Prokuratura organlariga 30 yil kecha, bugun va ertaga. Oldin qanday edi-yu, ayni paytda uning faoliyati qanday baholanyapti? O'tkazilayotgan xalqaro konferensiyada ham ularning faoliyati sarhisob qilinyapti. Galdagi istiqbolli rejalar belgilab olinyapti. Ular bugun oshkoralik, ochiqlik tamoyillar asosida ish olib borayotgani xalqaro ekspertlar tomonidan e'tirof etilyapti. Prokuratura organlari bugun xalq prokuraturasiga aylangani rost. Tadbirni kirish so'zi bilan ochib bergan O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori davlatimiz rahbari tomonidan asos solingan taraqqiyotimizning yangi bosqichida inson huquq va erkinliklarining, davlat manfaatlarining himoyachisiga, qonun ustuvorligi va adolat tantanasini ta'minlashning muhim vositasiga aylanib borayotgan prokuratura tizimining uzoq yillik tarixi, bugungi keng ko'lamli faoliyatining o'ziga xos rivojlanish bosqichlariga to'xtalib o'tdi. Nafaqat xalqimiz, balki jahon jamoatchiligi tomonidan ham keng e'tirof etilayotganidek, O'zbekistonni tamomila o'zgartirgan taraqqiyotning yangi bosqichiga muhtaram prezidentimiz tomonidan bundan 5 yil avval asos solindi. Bu davr avvalo inson qadr-qimmatini joyiga qo'yish, uning haq-huquqlarini amalda ro'yobga chiqarish sari uzoq kutilgan qadamlarning tashlangani bilan ham nihoyatda ahamiyatlidir. Xalq davlat organlariga emas, davlat organlari xalqqa xizmat qilishi kerak degan tamoyil jamiyatdagi ustuvor qoidalardan biri sifatida belgilandi. Davlat organlarining faoliyatida xalq bilan muloqot eng asosiy mezon bo'lib qoldi. Eng muhim jihat shundaki, ko'rilayotgan choralar samarasi o'rinroq prokuratura organlari xalq sari yuz tutdi. Uni tashvishga solayotgan muammolarni hal qilishga ko'maklashadigan inson qadri uchun degan muqaddas tamoyilni ro'yobga chiqarishga kamarbasta bo'ladigan ishonchli tuzilma sifatida yangi davrga qadam qo'ydi. Konferensiyada O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati, Xalqaro prokurorlar assotsiatsiyasi, Mustaqil davlatlar hamdo'stligiga a'zo mamlakatlarning bosh prokurorlari muvofiqlashtiruvchi kengashi va ko'plab xalqaro tashkilotlar, diplomatik korpus vakillari 30 yillik bilan samimiy muborakbod etib, mamlakatimizda sud huquq tizimini yanada isloh qilish, inson huquq va manfaatlarini himoya qilishda olib borilayotgan ijobiy ishlarni e'tirof etdilar. Bu sanani prokuratura tizimi butun jamiyatimiz kabi o'zgacha yangilangan ijtimoiy siyosiy sharoitda qarshilamoqda. Ushbu jarayonlar bilan ham ohang holda davlatimizda qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligi ta'minlovchi asosiy konstitutsiyaviy organ sifatida prokuratura faoliyatining mazmuni va xususiyatida salmoqli o'zgarishlar yuz berdi. Uchinakam xalq prokuraturasiga aylanmoqda. Xalqaro prokurorlar assotsiatsiyasi O'zbekiston Respublikasi prokuratura organlarining olib borayotgan ishlarini yuqori baholaydi. Tizimdagi islohotlarni amalga oshirishda va bugungi konferensiya ishida omad tilaymiz. Inson qadri haqida gap ketar ekan, ularning huquq va manfaatlarini himoya qilishda prokuratura organlarining xolis faoliyati o'ta muhim va bu xolislik, ochiq va shaffoflik O'zbekiston prokuraturasiga xos jihatlar ekanligini mamnuniyat bilan e'tirof etamiz. Umuman bugungi tadbir o'zining ham amaliy ham ilmiy jihatlari bilan alohida kasb etadi. Oldingi oliy nazoratni olib borishdan tashqari bizning prokuratura inson huquqlari himoya qiluvchi organga, xalqchil prokuraturaga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. O'tgan yili prezidentimizning farmoni bilan tasdiqlangan inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi milliy strategiyasini hayotga tatbiq qilish bo'yicha ishchil va tizimli ishlarni olib bormoqda. Ayniqsa, birinchidan mana shu sohadagi qonunchilikni rivojlantirish. Prokuraturada tashkil etilgan ishchi guruhlari tomonidan jinoyat kodeksi,
Jinoyat protsessual kodeksi, jinoyat ijroiy kodekslarining loyihalari tayyorlandi. Bundan tashqari qiynoqqa qarshi hamda prokuratura organlari to'g'risidagi qonunlar ham takomilga yetdi. Prokuratura tizimida birinchi marotaba bosh prokuratura akademiyasining tashkil etilishligi va bu akademiya hozir yuridik ta'lim muassasalari tizimida o'zining munosib o'rnini egalladi desak bo'ladi. Ayniqsa prokuratura faoliyatidagi prokurorlarning o'zligining professional malakasini oshirishdan tashqari prokuratura organlari inson huquqlarini himoyachisi degan tamoyilni bajarish bo'yicha prokuraturada hozir magistratura bosqichida malakali mutaxassislar tayyorlash tizimi yaratildi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, O'zbekistonda hozir yagona dunyoda birorta bir davlatda uchramaydigan inson huquqlari bo'yicha mutaxassislarni tayyorlashning uzluksiz tizimi yaratildi. Istiqbollari qandayligi savol tug'iladi. Men o'ylaymanki, bu yerda prokuratura organlari O'zbekiston Respublikasi prezidentining Yangi O'zbekiston strategiyasida belgilab bergan vazifalarini amalga oshirishda, ya'ni harakatlar strategiyasidan taraqqiyot strategiyasi sari tamoyilni amalga oshirishda juda ham katta vazifalar yuklatilgan. Endi prokuratura faqat jazolovchi organ sifatida emas, balki inson huquqlarini himoyachi sifatidagi organ bo'lib namoyon qilish, o'zining faoliyatida jazolash metodlardan emas, balki preventiv jinoyatchilikni oldini olish siyosatiga o'tish o'ta muhim ahamiyat kasb etadi. Muntazam ravishda xalqaro aloqalardamiz, muloqotlardamiz. Ular bilan turli mamlakatda huquq ustuvorligini ta'minlash bilan bog'liq bo'lgan loyihalarni amalga oshiryapmiz. Bu loyihalarning samaralari bo'lyapti. Bugungi tadbirimizda 20 dan ortiq xalqaro hamkorlarimiz shu yerda joyida konferensiyani o'zida ishtirok etishyapti. 30 dan ortiq xalqaro tashkilotlardagi hamkorlarimiz onlayn ishtirok etishyapti. Ushbu konferensiya o'zining mohiyatiga ko'ra juda ahamiyatli deb hisoblayman. Uning nomlanishining o'zida juda katta ramziy ma'no bor. Mustaqillikka erishganimizdan to hozirga qadar O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi juda katta bir yo'lni bosib o'tdi. Bizning oldimizda hozir kelajak O'zbekiston Respublikasi prokuraturasi qanaqa bo'ladi degan savol turibdi. Xalqning manfaatini himoya qiladigan, xalq uchun xizmat qiladigan prokuratura bo'ladi. Bugungi jarayon O'zbekiston Respublikasi prokuraturasining shakllanish jarayoni aynan mana shu maqsadga bo'ysundirilgan. Umuman prokuratura organlariga azaldan qoralovchi organ degan bir yondashuv bo'lgan edi. Dastur ma'noda yopiq bo'lgan, to'g'rimi? Yopiqlik bor edi. Bugungi kunda prokuratura organlari bilan xalq o'rtasidagi pardalar olib tashlandi. Prokurorlarimiz, har bir xodimlarimiz xalqning ichida yuribdi. Ketma-ket o'tkazilayotgan sayyor qabullar natijasida bartaraf etilayotgan muammolar, yechilib berilayotgan masalalar, bolalar huquqlari, ayollar huquqlari, tergov organlarida inson huquqlarini ta'minlash masalalari, bularning hammasi allaqachon prokuratura organlarining ustuvor vazifalariga aylanib bo'lgan. To congratulate the office of the prosecutor general. Avvalambor prokuratura organlarining 30 yilligiga bag'ishlab o'tkazilayotgan mazkur anjumanni yuqori saviyada tashkil etgani uchun O'zbekiston Bosh prokuraturasiga minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Fursatdan foydalanib, Bosh prokuraturani O'zbekistonda qonun ustuvorligini ta'minlash, demokratik taraqqiyot va inson huquqlarini himoya qilishni qo'llab-quvvatlash borasida Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti bilan ochiq va shaffof holda uzoq yillik va juda muvaffaqiyatli hamkorlik qilgani uchun tashakkurimni izhor etaman. Darhaqiqat, prokuratura organlari bilan hamkorlikda inson huquqlarini himoya qilish darajasini oshirish borasida katta ishlar qilindi. Tashkilotim nomidan keng qamrovli xavfsizlik yondashuvini ilgari surish va odam savdosiga qarshi kurashishda ulkan ishlarni amalga oshirishda yordam berayotgan O'zbekiston prokuraturasi organlariga tashakkurimni yetkazishdan mamnunman. On open data policy, the prosecutors are... Prokuratura insonlarning huquq va manfaatlarini himoya qiluvchi organ ekan, ularning faoliyati biz uchun o'ta muhim. Ularni qonun himoyachisi va nazoratchisi deya aytamiz. Biz O'zbekiston Bosh prokuraturasi va Bosh prokuratura akademiyasi bilan doimiy hamkorlikni olib bormoqdamiz. Ularning faoliyati bizda juda katta ijobiy fikrlarni uyg'otdi. Bizning vazifamiz tarixni kelajakka yetkazish va bu borada turli tashkilotlar bilan hamkorligimiz borligi
barchaga ma'lum. Ana shu hamkorlik ro'yxatida Bosh prokuratura asosiy o'rinlarda turadi. Sababi O'zbekiston prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev tashabbusi bilan joriy yilning aprel oyida Bosh prokuraturada yo'lga qo'yilgan turli madaniy meros sohasida qonunchilik ijrosi ustidan nazorat bo'limi bilan doimiy hamkorlik qilib kelmoqdamiz. Bu sohada to'liq nazorat o'rnatib, madaniy merosni himoya qilish, noqonuniy eksportini oldini olish, tizimli tahlil qilish, huquqbuzarliklarni aniqlash, muhofaza qilish, asrash va ulardan foydalanishni oqilona tashkil etishda katta yordam bermoqda. Aprel oyidan shu kunga qadar madaniy meros obyektlarini himoya qilish borasida ilg'or xalqaro tajribani inobatga olgan holda milliy qonunchilikni takomillashtirish, bu sohada xorijiy davlatlarning tegishli idoralari tajribasini tizimli ravishda o'rganib, O'zbekiston huquqini qo'llash amaliyotiga joriy qilish, bu sohada nazoratni amalga oshiruvchi mutaxassislarning malakasini xalqaro standartlar asosida yanada oshirishga qaratilgan aniq chora-tadbirlar amalga oshirdik. Bu ulkan ishlarda uzoq yillar hamkorlik qilamiz deya umid qilamiz. Well, the very fact that a leader of a non-governmental organization was invited. Ushbu tadbirga biz kabi nodavlat notijorat tashkilotlari vakillarini taklif etgani ham bugun prokuratura organlari tizimining ochiqligi va oshkoraligidan deb bilamiz. Bu ijobiy natija, chunki bilishimcha bunaqangi konferensiyalar oldinlari kam bo'lar edi. Bo'lsa ham faqat yopiq tarzda o'tkazilib, unda faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar ishtirok etar edi xolos. Bugungi tadbirga kelgan tashkilotlar esa xilma-xilligi bilan ahamiyatli. Bundan tashqari, yana bir o'zimning shaxsiy ijobiy fikrimni aytmoqchiman. Tadbirga bugun prokuratura organlari formada emas, oddiy ishchi kabi kiyimlarda tashrif buyurishgan. Bu gapni aytayotganim sababi, prokuratura organlarining formasini ko'rib ham odam biroz xavotirga yoki qo'rqishga tushadi. Men bu bilan ularni tanqid qilmoqchi emasman. Aksincha, ularning formasi anchayin salobatli va ular bilan inson muloqotga kirishsa sir bosadi ochig'i. Chunki men o'zim ham bir fuqaro sifatida Sloveniya yashayotganimda prokuratura vakillarini ko'rsam ozroq cho'chir edim. Hozir mamlakatingizda istiqomat qilar ekanman, bunday xodimlardan qo'rqish yoki xavfsirash emas, ular bilan bemalol muloqot qilish kerakligini anglayapman. Ular bugun omma oldiga oddiy insonlardek kelishgan. Meni e'tiborimni shu ko'proq tortdi. Bu ham oddiy odamlarga umuman xalqqa juda yaqinlikdan dalolat. Insonlar ularga o'z haq-huquqlarini himoya qiluvchilarga qaragandek qarashlarini, ularga ishonish kerakliklarini aytmoqchiman. Men xalqaro bir tashkilot sifatida O'zbekiston prokuraturasi bugun tamomila o'zgacha qiyofa kasb etayotganini yuksak baholayman. Ular bilan hamisha hamkorlikka tayyor ekanligimni bildiraman. Xalqqa yaqinlik, ochiqlik va oshkoralikning so'nggi 5 yilligi. Demak, chin ma'nodagi uyg'oqlik, sergaklik davri. Oldinlari yopiq va qaysidir ma'noda xalq orasida qoralovchi, jazolovchi vakillar sifatida nazar tashlangan organning endi tamomila ana shu xalqqa yelkadosh, ham dard-dardur tashvishi bilan yashaydigan organga aylanganligining yorqin ko'rinishi. Prezidentimiz ta'biri bilan aytganda, davlat idoralari xalq oldiga peshvoz chiqayotgan davr. O'tgan yillar davomida prokuratura organlari tizimli ravishda faoliyati tubdan o'zgargani, ular endi inson qadri va manfaati yo'lida xizmat qilayotgani konferensiyada ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari tomonidan mana so'nggi 5 yil ichida prokuratura organlariga, umuman faoliyatiga bir qator e'tibor qaratdi. Ya'ni shu yuklatilgan dolzarb, zarur mana bugungi mana islohotlarni amalga oshirish maqsadida prokuratura organlariga yetarli sharoitlar yaratildi. Yangi binolar qurildi, prokuratura organlari uchun ishlash uchun barcha sharoitlar yaratildi. Qanaqa soha bo'lmasinki, demak, hammasiga deyarli prokuratura organlari mana kirib bordi, mana sektor faoliyati deysizmi, umuman ijtimoiy, iqtisodiy faoliyat deysizmi, sog'liq saqlash bilan bog'liqmi, mana bozordagi narx-navolar barqarorlashtirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar mana amalga oshirilyapti. Umuman prokuratura organlarining asosiy maqsadi xalq prokuraturasiga aylantirish, ya'ni xalqqa yaqin bo'lish. Mana shu borada, demak, o'zimizni prokuratura organlarida murojaatlarni ishlash boshqarmasi bor, ya'ni bundan tashqari mana sayyor qabullar o'tkazilyapti. Bevosita Bosh prokuratura rahbariyati tomonidan har bitta viloyat, kerak bo'lsa o'sha viloyatning chekka-chekka hudud tumanlariga borib, xalq bilan birgalikda o'sha yerda, demak, dardlarini eshitib, muloqot o'tkazib, ularni qiynayotgan muammolarni asosiy hal qilish va ularga yordam berishga qaratilgan. Albatta aytib o'tish kerak, bugun mana shu prokuratura organlarining ochiqligini ta'minlashda matbuot xizmatini ham bir alohida o'rni bor, chunki bugun ommaviy axborot vositalari bilan mana shu faoliyatingizni xalqqa yetkazishda bo'limingizning
faoliyati alohida o'zini natijasini ko'rsatdi. Endi ochiqlik va oshkoralik haqida gapiradigan bo'lsak, mana bevosita men o'zim bosh prokuratura matbuot rahbari sifatida maslahat berishim kerakki, ya'ni prokuratura organlari ilgari yopiq tashkilot sifatida tanilgan bo'lsa, hozirgi kunda bunday emas. Ya'ni barcha demak sharoitlar biz uchun yaratilgan, prokuratura organlari jurnalist, ommaviy vositalar, blogerlar bilan yaqindan hamkorlikda amalga oshirishyapti. Ana bizda hozir hammamizni prokuratura organlari deyarli bosh prokuratura hamda viloyat prokuraturalarida rasmiy sahifalar, internet rasmiy sahifalari tashkil qilingan. Internet va ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamaga sabab bo'layotgan holatlar deyarli zudlik bilan munosabat bildirilishi, bayonotlar berilishi. Ya'ni xalqqa aniq, xolis hamda ishonchli ma'lumot yetkazishda zudlik bilan, tezkorlik bilan yetkazish bo'yicha barcha demak choralar ko'rib borilyapti. Rejalar haqida gapiradigan bo'lsak, demak biz hozirgi mana amalga oshirilgan ishlar bilan birgalikda ishimizni yanada qayta ko'rib chiqib, tanqidiy ko'rib chiqib turib, ishni yanada ham jadallashtirish, faollashtirish, odamlarga, umuman aholimizga yana ham kerak bo'lsa tezkor axborotlar berishi, ishonchli axborotlar berishi bo'yicha barcha shu chora-tadbirlarni belgilab o'zimiz oldimizga vazifamizni qo'yamiz. Muzaffar aka, albatta bugungi mana shu tadbirni eng bir ahamiyatli jihatlari nima deb o'ylaysiz? Va umuman olganda oxirgi 5 yillikni esa biz alohida bir bugun xalq ham e'tirof etayotganini aytib o'tishimiz kerak, shundaymi? Juda ham to'g'ri. So'nggi paytlarda boshqa davlat organlarida kabi prokuratura tizimida ham ochiq oshkoralik tamoyili eng ustuvor yo'nalish sifatida belgilandiki, yana bir holatni aytishimiz kerak. Prezidentimiz, davlatimiz rahbari prokuratura organlariga boshqa davlat organlari qatori juda katta ishonch bildiryaptilarda va xalq prokuraturasiga aylanish kerakligi haqidagi masalani ko'tardilar. So'nggi paytlarda boshqa sohalarda bo'lgani kabi prokuratura sohasida ham faoliyatini ochiq oshkora amalga oshirish va inson huquqlari va erkinliklarini qanday ta'minlanayotganligi prokuror nazoratining predmeti bo'lganligi haqidagi masalani alohida e'tirof etishimiz kerak. Mana hozir ma'ruzachilar, demak, bugungi tadbirimizni xalqaro konferensiyada so'zga chiqayotgan, demak, o'sha vazirlik idoralar, mutaxassislar, olimlarimiz, chet el demak ekspertlar ham buni e'tirof etyaptiki, mamlakatimizda prokuratura organlari mamlakatimizda olib borayotgan islohotlar bilan teppa-teng ravishda, demak, islohotlarda eng faol bo'lib ishtirok etyaptilar. Keyingi paytlarda mana inson huquqlarini ta'minlashga qaratilgan nazorat hujjatlarini demak qabul qilinayotganligi, masalan, hozir mana e'tirof etildi, 500 mingdan ortiq demak hujjatlar, nazorat hujjatlari qabul qilingan, ya'ni fuqarolarni, tadbirkorlarni huquqlarini himoya qilishga qaratilgan. Hozirgi kunda fuqaro prokuratura organlariga boshqacha ko'z bilan qarayapti, ishonch ko'z bilan qarayapti. Qonuniy faoliyatini himoya qiladigan idora ekanligi haqidagi tasavvur bilan kelyapti prokuratura organlariga. Yana bir narsani aytib o'tish kerak, mana shu joyda bugun kadrlar tayyorlash masalasida aynan bosh prokuratura akademiyasini ham bir o'zining o'rni va alohida mana shu jarayonlarda ahamiyat kasb etadigan jihatlari bor, to'g'rimi? Bilasizmi, keyingi shu oxirgi 5 yil ichida prokuratura tizimida olib borilgan muhim islohotlardan bittasi ham shu. 2018 yilda may oyida demak bosh prokuratura huzurida bosh prokuratura akademiyasi tashkil etildi. Ya'ni bu ham bo'lsa hozirgi olib borilayotgan islohotlarning uzviy davomi, ya'ni prokuratura o'zini faoliyatini ilmiy asoslangan nazariy g'oyalarga, takliflarga suyanish kerak degan masala bor. Qolaversa, kadrlar tayyorlash masalasi hozirgi kunda birinchi o'rinda. Demak, bosh prokuratura akademiyasi professorlar, amaliyot xodimlari, demak, qolaversa chet el ekspertlari kadrlarni tayyorlash masalasi alohida e'tibor berilyapti. Konferensiya kunning ikkinchi yarmida prokuraturaning tashkiliy huquqiy asoslari va faoliyatini rivojlantirish istiqbollari mavzusiga bag'ishlangan yalpi sessiyasi bilan faoliyatini davom ettirdi. Unda xorijiy va mahalliy ekspertlarning ma'ruzalari tinglandi. Sessiyalar doirasida ko'rib chiqilgan masalalar muhokamalar markazida bo'ldi. Shu bilan birga tadqiqot ishlarini olib borayotgan olimlar, amaliyotchi xodimlar ham keng jalb qilinib, prokuratura organlari faoliyatini takomillashtirish, prokuratura to'g'risidagi qonunning yangi tahririni ishlab chiqishdi. Ilg'or xorijiy tajribani hamda xalqaro mutaxassislarning tavsiyalarini o'rganish bo'yicha chora-tadbirlar belgilandi.